Ishqim o'zimni yoqur, ko'nglim o'z qasrini qilar qancha nido. Eshitgin so'zimni, suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni, qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Ehtiyot bo'l, Sabira. Ana. Ya, assalomu alaykum. Amaki. Qalaysan? Yaxshimisan? Ha. Yaxshi o'tiribsanmi? Assalomu alaykum. Barakalla. Yaxshi keldingiz. Alaykum assalom. U bu narsa tayyorlaymi, ovqatlamalasmi? Yo'q, yo'q, qornim to'q. Rahmat, kerak emas. Yaxshi o'tiribsizmi? Amaki, qachon meni mashinada katta qildirib kelasiz? Bida zerikib ketdim. Zerikdingmi? Ha. Sayr qilamiz. Parkka boraylik. Bo'ldi, ketdik. Hozir chiqib aylanib kelamiz. Bo'ladimi? Ure. Ana, men Sobirani biroz aylantirib kelaman. Zerikib qopti. Oyim so'rasalar aytib qo'yasan, xo'p? Xo'p. Xayr qil. Xayr. Xo'p, mayli, yaxshi o'tiringlar. Ketdik ana. Oyizga haliyam o'sha qisqarib o'tiribdimi? Ha, qarayapti. Bilasanmi? U otasiz qiz. Onasiga yordam bo'lsin deb har doim pul berib turaman. Oyimga ku dorilan tayyorlab choy ichiradi. Yaxshi qiz baraka topsin. Ammo oyizga kelin kerak. Bu gaping to'g'ri. Qani edi? Seni oldin shunaqa yaqin taniganim dedi. Baxt doim o'z vaqtida keladi. Na kech qoladi, na kuttirib qo'yadi. Agar taqdirimizda birga bo'lish bo'lsa, o'sha kun bizni baxtimiz va vaqtimiz bo'ladi. Ko'p kitob o'qiganmisan deymi? Bunaqa aqlli gaplar faqat kitob o'qiganlardan chiqadi. Voy, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Zebo, va alaykum assalom. Qalaysan qizim? Yaxshimisan? Bu senga. Rahmat. Qalaysan? Ancha yaxshiman. Ha, uyga taklif qilmaysanmi? Ha, kiring albatta. Ha. Qara ya, katta qiz bo'lib qopsan-ku, anchadan beri ko'rmagandim. Kim ekan Zebo? Siz? Yo, yaxshimiz kelin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Zebodan xabar olay deb kelgandim. Operatsiya bo'pti, kela olmadim ham. Oyi, amakimni ichkariga kirgizaylik. Mehmonim bunday kutib olmaydi. Yaramas odamsiz ekansiz. Iya. Yeah. Nega keldingiz uyimga? Keting, boring. Jim. Qizing eshitib qolishi mumkin. Amaka, yaxshi ko'ribsizmi? Ha, rahmat qizim. O'zing qalaysan? Yaxshimisan? Desa bo'ladi. Bir piyola choy ichaman-u ketaman, xo'p? Ishga borishim kerak. Yaxshimisan o'zing?
tuzalib qolganingdan xursandman. Qani, boshla. Keling, amaki, o'tiring. Rahmat. Rahmat. Oyi. Amakimga choy damlaymizmi? Ke, qarashib yubor. Dovdam kelib qolgandir, ha? Endi ikkinchi rejaga o'tsam ham bo'ladi. Tomoshani zo'r bo'ladigan bo'ldi-da. Vaqt bo'ldi. Ha, jonim, choyingni buncha. Sen? Nima qilyapsan bu yerda? Ha? O'rta, nima qilyapsan deb so'radim. Dovud. Voy, dada. Mana. Mana. Nima qilyapsan dedim? Xotiningni o'zi chaqirdi. Nima qilyapsan? Dada, uni gapiga ishonmang. Voy. Nima qilyapti? Tushuntirib beraman hozir. Los. Yo'qqa. Yumdan chiq. Chiq uyimdan. Chiq. Chiq dedim senga. Nimaga oyimni haydayapsiz? Bas qiling, dada. Uyga kir, bor. Bor. Oying xiyonatkor, tushundingmi? Nimalar deyapsiz, dada? Axir Sabir amakim xos keldilar-ku. Mendan xabar olganini keldilar. Eng yaqin do'stingiz-ku, dada. Oyim hech narsa qilmadilar. Oyim bilan choy damlayotgandik. Siz noto'g'ri tushundingiz, dada. Shunday bo'ldi. Menga ishoning, dada. Siz iltimos atayin qilgan. Meni sizga yomon ko'rsatish uchun shunday qilgan. Nima bo'lgan taqdirda ham hamma yeb senda. Tushundingmi? Sen men yo'qligimda begona erkakni uyga olib kirgansan. Yur bu yoqqa. Yo'q, yo'q dedim senga, yo'qol. Yo'q, dada. Iltimos. Chiq dedim senga. Bor, yo'qol. Ket. Ishini ochgan. Ichkariga kirding, dada. Ichkariga kir dedim senga. Kir dedim. Iltimos, oching eshikni. Oching, iltimos. Kechiring meni, kechiring. Ataylab qildik-ku. Nimaga ishonmaysiz menga? Dovud aka. Oching, oching iltimos sizdan, Dovud aka. Men unaqa ayolmasman, sizga xiyonat qilganim yo'q. Men xiyonatkormasman. Rejangizga gap yo'q. Bopladingiz ularni. Nega dushman bo'lganlarning ahvoli mana shunaqa bo'ladi? Sen hali mendan o'rganadigan ko'p narsalaring bor. Uni yig'lashini qarang. Endi unga oynadagi aksiya ham ishonmaydi. Xiyonat qilganmi? Endi farqi yo'q. Erkaksiz uyga boshqani kiritgan aybdor. Endi bular bilan ishim tugadi. Men bilaman. Agar men bilgan Dovud bo'lsa, buni xiyonatkor ayolni kechirmaydi. Yashamaydi ham. Ular uchun qora kun endi boshlandi. Dovud aka. Dovud aka. Oching iltimos sizdan, Dovud aka. Meni aybim yo'q. Gaplashib olaylik. Oyjon, dadam kalitni bekitib qo'yibdilar. Endi nima qilamiz, oyjon? Zebo, dadangga tushuntir iltimos, hech narsa bo'lmadi deb ay. Xo'p, oyjon, siz siqilmang, xo'p.
Men aytaman dadamga. Tushuntiraman, xo'p oyijon, siz xavotir olmang. Zebo, tushuntir dadangga. Hech narsa bo'lmadi deb ayt. Dadajon. Dadajon, oyim ichkariga kirgizdik. O'tinaman sizdan, iltimos dadajon. Oyimning hech qanaqa ayblari yo'q. Sobir amakini ichkariga men kirgizdim. Men taklif qildim. Axir, mehmonga keltiradi bo'ylabman, dadajon. Bu yerda qandaydir boshqa gap bor. Ular ataylab oyim bilan sizni urushtirmoqchi bo'lganlar aniq. Axir uyda men bor edim. Oyimni ham yaxshi bilasiz-ku. Siz o'ylagan ishi qilmaydilar. Nimaga tushunish istamayapsiz, dadajon? Qizim, u meni dushmanim edi. Sizlarga aytmagandim xolos. Iflos. U meni avvalgi yaqin o'rtog'im emas endi. Tushundingmi? Lekin oyingni baribir ko'rishni istamayman. Nega unaqa bo'lyapti? Oyimni kiriting, dadajon. Iltimos. Qizim. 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 Senga nima bo'ldi? Qizim, ko'zingni och. Qizim, qizim. Nigora. Tovba qildim, astag'firullah. Nigora. Umida bormi ovozimi? Nigora. Oy. Nega buni? Opa. Qani o'shiga. Oxir. Men jinni bo'lib qolyapman. Opa. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Opa o'lgan. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Nimaga meni o'ldirding? Opa. Yo'q. Nega meni o'ldirding? Bo'lishi mumkin emas. Nigora. Hozir opa. Mana sizga o'zim kofe damlab kelyapman. Opa, sizga achchiqina qilib kofe damlab keldim. Voy, o'zingni go'zal singlimdan. Buni ichsiz, ancha ozasiz opa, semirib qopsiz o'zi. Rostdanmi? Voy.
Voy. Opa, nima qildi, tinchlikmi? Nimagadir boshim. Boshim qattiq og'rib qoldi. Opa, siz o'tirib turing, men unda hozir suv olib kelaman, xo'p? Xo'p. Oy. Oy. O'zingni bos. Ko'zingga ko'rinyapti. Assalom. Assalom. Shunchaki ko'zingga ko'rinyapti. Opam yo'q o'lgan. Ana endi tamom bo'ldim deyaver ikkoving ham. Buni avval Timur akaga ko'rsatsammikan yoki erimga? Yo. Yaxshisi Charosga ko'rsataman. Agar erimdan uzoq yurmasa, buni butun ishxona ko'rishini aytib sharmandasin chiqaraman. Aqlimga qo'yilmad. Juda zo'r ish bo'ldi-da o'zi. Buncha aqllimani. Mana oyjon, qabristonga borib keldik. Ha, bolam. Shu ishni rosa yaxshi qilding, bolam. O'zim ham yengil bo'ldim. Otangni ham ruhi orom topadigan bo'ldi ishqilib. Baraka topgin. Albatta oyjon. Ha, o'g'lim. Labi oyjon. Senga surprizim bor edi. Qanaqa surpriz oyjon? Sizni o'zingiz menga surprizsiz-ku. Bu boshqacha surpriz. Rosa xursand bo'lasan, bolam. Qanaqa surpriz ekan, oyi? Hozir ko'rasan. O'zim avval uni sinab ko'rib, keyin senga ko'rsatay dedim-da, bolam. Voy, to'xta, bolam, to'xta. Ona? Qo'rqma, mana qara. O'zim yuryapman. Ha. Mana. Oyi. Ha, bolam. Oyi. Ha? Ana. Oyi, tumki senga yoqadi deb, bolajon. Nog'otga oyijon. Ha, bolajon. Aytdim-ku. Senga bu yoqadi deb, bolajon. Ko'zlarim ishonmayapti. Ha? Ha, bola. Oyijon. Qo'rqma, men yaxshiman, bola. Mana qara. Yo'q, o'tir. Yo'q, yaxshiman, qo'rqib ketyapsanmi? Oyijon. O'tir, oyijon. Mana. Bola. O'zingish. Oyi. Ha. Oyi. Bola jonim mana. Dovt aka, aybim yo'q meni. Xudo jazoingni bersin. Bolangdan qaytsin ilohim. Dovt aka, iltimos, oching eshikni, iltimos. Dadajon, iltimos. Meni siz oyimga kirgizing. Ularni yolvorishlarini eshitib chidab turolmayapman. Nahotki qalbi tosh bo'lib ketgan bo'lsa, dada. Dadasi, eshitmoqchi. Kechira qoling endi. Jon dadajon, iltimos, oyimni kechiring. Mayli. Faqat sen uchun, qizim. Faqat sen uchun oyingni uyga kirgizaman. Tushunyapsanmi? Faqat sen uchun.
Ammo hech narsa avvalgidek bo'lmaydi. Xo'p, rahmat dada, tezroq chiqing. Yuring. Salom berdik, Sudya xonim. Sen? Ha, menman. Kutilmaganda o'zim kelaverdim. Ichkariga taklif qilmaysizmi? Nega kelding? Hovlida gaplashmaylik. Ichkariga kira qolaylik. Kirmaysan. Ket bu yerdan. Senga keyin gaplashamiz degandim-ku. Oy, qaytyapman. Kirma ichkariga dedim-ku senga. Voy. Muncha chiroyli bo'lmasa-ya hovli. Ha, qanday yashashni bilarkansiz-a? O'g'lim shunaqa hayotda yasharkanda. Qoyilman. Ey, haddingdan oshyapsan. U faqat meni bolam. Tushundingmi? Oxirgacha shunaqa bo'lib qoladi. Ha, bo'pti, bo'pti. O'zingni shu yolg'on bilan o'vitaver. Xullas, menga pul kerak. So'raganimni bermasang, o'g'limga hammasini aytaman. Tanla, yoki pul, yoki haqiqat. Sen jirkanch ayolsan. Odam emassan. Borim shu. Nima qilay? Sen qamalganingda o'zing bolani menga tutqazding-ku. Men senga majbur qilmagan edim. O'zing bergansan. Hattoki onalik huquqini ham bergansan. Bolangdan voz kechganding. Unutdingmi barini? Ha, u paytda vaziyat boshqacha edi. Hali ham sendan bolamni olmoqchi emasman. Albatta pul bersin. Vijdonsiz. O'shanda seni pushaymonligingni ko'rib, senga oz muddat berdim. Aslida seni bu qotilliging uchun seni anchaga qamatib yuborishim kerak edi-yu. Eringni jasadini yaxshiyam o'sha paytda topdik. Sen uni o'ldirib nima qilgansan? Sen vahshiysan. Sendan hech qachon ona chiqmaydi. Ha. Men o'z erimni o'ldirganman. Chunki u xiyonatkor edi. Meni baxtimni boshqasi bilan bo'lishmoqchi bo'ldi. Men xiyonatni kechirmayman. Shuning uchun o'ldirdim. Xullas, menga pul kerak. Berasanmi yoki yo'qmi? Yo'qsa, hozir Temurni chaqiraman. Temur! O'chir avazina, o'chir dedim. Aytgan pulingni beraman. Faqat hozir emas, tushunyapsanmi? Hozir uyimdan ket. Bir soatdan keyin mahallani oldidagi magazinda oldida ko'rishamiz. O'zim senga pulni olib boraman. Senga qanday ishoning? Xo'p, qayerda ko'rishamiz? Aytdim-ku, ko'chani boshidagi magazinni oldida deb. O'sha yerda kutib tur. Pulni olib boraman. Endi bor, uyimdan chiqib ket. Mayli, roziman. Agar kelmasang, o'zingga yomon bo'ladi. Keyin bor butikni bersang ham, o'g'limga o'z onasi ekanligimni aytaman. Shuning uchun menga o'yin qilma. Seni o'sha yerda kutaman. Nima bu? Ochib ko'r. Ko'rsang bilasan. Yaramas, uyatsiz. Ishxonani shiratxonaga aylantirib yuboribsizlar-yu. Kim qildi buni? Kimning ishi bu? Siz. Siz qilgansiz buni. Ilon. Xonaga kamera qo'ydingizmi? Bu nima rasvolik? Nima haqqingiz bor? Menga qara.
Agar aytganimni qilmasang, hammaga aytib sharmandingni chiqaraman. Butun ishxona senlarni qanaqaliklaringni biladi. Shuning uchun hoziroq, ya'ni bugunoq arizani yozib ishdan ketasan. Hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Hech qayerga ketmayman. Qo'lishaganimiz yomon ish emas. Aslida siz ishingiz yomon. Istasangiz hoziroq hammaga ko'rsating. Nimani kutyapsiz? Boring ko'rsating. Boring. Nima bo'lyapti bu yerda? Tinchlikmi? Ko'ring, shuni bolasiz. Sharmandalar. Shunaqa ham uyatsiz odam bo'lasizmi, a? Ey, siz bilan o'tkazgan har bir kunimga ming la'nat bo'lsin. Menga qara, nima bu tushuntirib ber? Xotinchangiz aytgandek, sobiq xotiningiz xonangizga kamera o'rnatibdi. Bizni ishxonada sharmanda qilmoqchi. Ishdan ketmasam hammaga ko'rsatarmish. Menga qara. Istasang borgandi, xo'jayin xonasida o'tiribdi. Bor, ayt. Ayt. U meni do'stim bo'ladi. U bizani to'yimiz bo'lishini biladi. To'g'rimi? Xo'sh, mana video keladigan bo'lsa, sharmanda bo'ladigan hech qanaqa ish qilinmagan. Yana bir marta. Charoskami, mengami? Ishdan tashqarida gapiradigan bo'lsang, shu ishingni aytib, kerak bo'lsa o'zingni ishdan haydatib yuboraman. Endi bor, chiq bu yerdan, shantash. Bilasanmi? Sen shayton uyingdan ketgandan keyin uyimga fayz kirdi. Nur kirdi. Oyim esa yurishni boshladilar. Avvalroq sen bilan ajrashmagan men ahmoqman. Shundaymi? Bor, chiqib ket, yo'qol. Ey shantash. Ilon. Bo'ldim. Mamuni qara Sobir. Bu ayol boshimga balo bo'lganga o'xshaydi. Yo'limdan qanday qilib yo'qotsam ekan? Pul bersam yana kelaveradi. Boshqa narsa o'ylashim kerak. Oxiri uni nimadir qilib qo'yishimga majbur qilmasa bo'ldi. Bolam uchun hamma narsa qilaman. Bu ayolni maqsadiga erishishiga yo'l qo'ymasligim kerak. Yo'l qo'ymayman. Voy! Sobira! Sobira! Voy! Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, bolam? Nima? Senga nima bo'ldi, bolajonim? Sobira! Menga qara, ko'zingni och! Sobira! Sobira, bolam, ko'zingni och! Nima bo'ldi o'zi, Sobira? Ay, Umar, tezroq olib kelsang-chi! Ey, xudoyim! Sobira, o'zingga kel! Oy, oy, o'zingga kel! O'ziga kel, Sobira. Sobira, menga qara. Ko'zingni och. Menga qara. Doktorga olib ketamiz. Bola qol. Bolani ol. Tezroq. Ey, xudoyim. Ketdik. Bola qol. Yuring, yuring. Ketdik. Ketdik, bo'ldi. Sehr men o'ylaganimdan ham tezroq ta'sir qildi. Hammasi mana endi boshlandi. Husnora tez orada tamom bo'ladi. Sharmandalar chibuydan ketishiga to'g'ri keladi. Sobira! Oyjon! Hozir! Nimaga chiqishmayapti? Nega chiqishmayapti ular? Nima qilamiz, akamga aytamizmi? Hozir emas. Avval doktorni eshitaylikchi. Bechora xavotir olmasin. Ishqilib, u bu kimidir, ko'zi tegmagan bo'lsin-da. Xola, agar yodimasangiz, fol ochirib ko'raylik. Balki eskichadandir. Ey, menga qara, nima qilasan shunaqa yo'q narsalarga ishonib? Ular pul uchun og'ziga kelgan gapni gapiraveradi.
Doktor chiqsin chi bir gap bo'lar. Bolam uchun nima bo'lsa ham hammasiga tayyorman. Tuzalib ketsa bo'ldi. Oddiy xushini yo'qotish emas. Bu yerda bir gap bor. Ay. O'ziga keldimi? Yaxshimi? Gapiring, doktor. O'ziga keldimi? O'ziga keldi. Ha. Ammo xushi joyda emas. Shiftga qarab jim yotibdi. Boshi bilan avval yiqilmaganmidi? Yo'q, yiqilmagan. Yo, endi nima bo'ladi? Tuzaladimi? Ochig'i nima deyishga ham hayronman. Afsuski, qizchani davolay olmaymiz. Sababi qizchaga o'xshagan bemorlar oldimizga kelmagan. Shuning uchun ming bor uzr. Xudoyim. Ha, bemorlarim bor edi. Shularga qarashim kerak. Ko'p siqilmang. Shunaqa deng, rahmat doktor. Mayli. Xudo shifo bersin. Xola, menimcha doktor to'g'ri gapiryapti. Menga qarang. Folbinga olib borib kelaylik, xola. Chiqmagan jondan umid deyishadi. Davdaki, men hech narsa qilganim yo'q. Sizga hech qachon xiyonat qilmaganman. Majburligimdan olgandim undan pul. Qizimizning sog'lig'i uchun majbur edim. Jamiladan so'radim, lekin unda pul yo'q ekan. Pulni Sobirdan olishga majbur bo'ldim. Lekin sizga ayta olmadim. Qo'rqdim. Mayli. Sen bilan bitta uyda yashaymiz. Ammo xotinim sifatida emas. Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Senga tushunarli qilib gapiryapman shekilli. Xullas, odamlarni ko'ziga yer xotin bo'lib yashaymiz. Men bilan bitta xonada uxlamaysan. Iloji boricha ko'zimga kamroq ko'r. Gapirmayam. Sen men uchun bu uyda yo'qsan. Qizim onasi bo'lganing uchun. Qizim uchun. Seni mana shu uyga kiritdim. Meni dushmanimdan meni aldab pul olganing uchun seni hech qachon kechirmayman. Hech qachon. Oyi, yaxshimisiz? Yig'lamang, jon. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ichkariga kirib biroz dam olasizmi? Men hech narsa qilganim yo'q. O'zing guvohsan-ku hammasiga. Uni kelganini ko'rmadim. Bitta aybim undan pul olganim. Demak, dadangdan o'ch olish uchun menga yaqinlashmoqchi bo'lgan. Pul bergan. Nega buni avvalroq tushunmadim? Nega? Siz aybingiz yo'q, oyijon. Men dadamga aytdim. U ataylab dadam kelishini bilib, yechinib olganini aytdim. Sizni yomon ayolga chiqazmoqchi bo'lgan, oyijon. Oilamiz buzilishini istagan. Men uni o'z amakimdek ko'rardim. Shuning uchun uyga kiritgandim. Xudo jazosini bersin. Oyi, issiq choy iching. Zoqatgansiz, oyi. Xola, Sobirani qarang, kasalga o'xshamayapti umuman. Biror bir folbinga borib ko'raylik. Yo'g'i. Undan
xavotir olyapman. Folbin biror narsa der axir. Hamma yo'lini qilib ko'raylik xola. Men bir folbinni bilaman. Ishxonamdagi dugonam yaqinda qizi kasal bo'lganda o'sha folbinga olib borgan. O'sha yerga boraylik xola. Qayerda ekan o'sha folbin? Uyini bilasanmi? Uyga boramiz. Folbinga ishonish gunoh bo'lsa, mayli, bola uchun boramizda. Hammasiga tayyorman. Umar aka, mana shu yerdan qayriling, men o'zim ko'rsatib ketaman yo'lni. Xo'p. Qani keling, o'zim olaman. Umar aka, menga bering. Ehtiyot bo'l. Xola, bu nisi? Ha, bolam, sen shu yerda turib turgin, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Vijdonsiz. Jahannamda yonasan hali. Oilamni buzishingga oz qoldi, maraz. Agar yana bir marta meni bezovta qilsang, uyingga bostirib kirganing uchun ham, oilali ayolni yo'ldan urmoqchi bo'lganing uchun ham ustingdan arz qilaman. Qaytib yo'limga chiqma, iflos. Yo'q, yo'q, hadina oshma. Qaray, shuncha voqealardan keyin Davud xotinni qana qilib kechirib uyga kirgizdi, shunga hayronman. Shuncha ishim bekor ketdimi, shunga kalta yedimmi? Nega asabiylashasiz? Axir u uchun yana tayyorlab qo'ygan rejalaringiz bor-ku? Telefondagi zapislarni aytyapman. Yaxshi eslatding, rahmat senga. Anu, mashinamda gaplashib o'tirgani hammasi telefonimga yozilgan. Undan ba'zi keraksiz gaplarni o'chirib tashlab, yaxshilarini olib qolish kerak. Ya'ni keraklilarni, to'g'rimi? Qila olasanmi buni? Bu ish emas. Qila olaman. Ha, unda muammo yo'q. Ayniqsa, anu men bilan ko'rishib turishga rozi bo'lgan gaplari qolsin. Ko'ramiz endi, buni eshitib eri qanaqa holatga tusharkan. Ha? Qaslashish mana shunday bo'ladi. Hali ko'raman Davud seni. Seni qay ahvolga solishimni ko'rasan. Qoyil, sizni makrizga qoyil qoldim. Dahosiz. Uf. Jinursan. Shu kamida hozir. Shuncha harakatim bekorga ketadi menda. U kampir oyoqqa turmasligi kerak. Bir yo'lini topishim kerak. Erimni xursandchiligi uzoqqa cho'zilmaydi. Hali onasini to'shakka mixlab qo'yaman. Bir yo'lini hali albatta topishim kerak. Nima qilsamgina? Xo'sh. Ha, topdim. Nigora. Menga faqat Nigora yordam bera oladi. Undan yana dori olishim kerak. Uni yoniga borsammikin?
yodimda. Menga kul dedilar, unga bog'lamadim. Sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qondi bu ish? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish. Yomon bo'ldi bu ish.